Bolangizning rivojlanishi sizni ham xavotirga solyaptimi? Ba'zan bola tengdoshlariga nisbatan kech gapiradi. Harakat va fikrlashda orqada qoladi. Tez charchaydi yoki bezovta bo'ladi. Bu holatlar oddiy kechikish emas, balki nevrologik sabablari bilan bog'liq bo'lishi mumkin. Andijon shahrida joylashgan bizning Bahor tibbiyot markazimizda bolalar nevrologiyasi yo'nalishida oliy toifali, ko'p yillik amaliy tajribaga ega mutaxassislar har bir bolaga individual yondashuv asosida chuqur tekshiruv, aniq tashxis, samarali davolash jarayonlarini olib boradi. Bizda quyidagi muammolar bo'yicha professional yordam ko'rsatiladi. Nutq rivojlanishidagi kechikishlar, diqqat yetishmovchiligi va giperaktivlik, uyqu buzilishlari, qanoq, ya'ni epilepsiya, autizm spektriga oid belgilar, harakat rivojlanishidagi og'ishlar. Manzil Andijon shahar 5-mikrorayon, Furqat bolalar bolnitsasi yetmasdan o'ng tarafda keladi. To'liqroq ma'lumot olish uchun pastdagi raqamlarga aloqaga chiqing.